قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala'nın fazli ve muvaffaqlışı bilen Kur'an'daki kıssalar degan dersimizninki 11. kısmı 11. kısmını başladık bugün. Aldığınki derslarda asaslık Nuh aleyhisselam'ninki öz kavmini İslam dinine davet qilganligi, öz kavmininki Nuh aleyhisselam'ı tutkan pozisiyasi ve şundaqla ailesininki cemiyetdeki hukuklar katavaşlarının Nuh aleyhisselam'ın davetiga tutkan pozisiyasi asaslık bularninki köp kısmınınki Nuh aleyhisselam'ni işenmegenligi, yalgan çıqaganligi, sen yalgançı dep peygamber ekenligini inkar qilganligi haqida to'xtalgan edik. Bugünkü to'xtalmoqchi bo'lgan tema Nuh aleyhisselam Qur'oni Karimda bayon qilingandek o'zining qavmini 950 yil da'vat qilgandan keyin asosliq umidsizlanib iymon etgan kishilar, ergashgan kishilar, haqni tunigan kishilarning soni nihoyat oz bo'lg'achqa nima qilarini bilinmey tuğan vakitte Allah subhanahu wa ta'ala taraftan Nuh aleyhisselam'a şu vahiy kılıngan. Ve uhiya ila Nuhin ennehu len yu'mina min kavmike illa men qad amen. Fela tebteis bima kanu yef'alun. 950 yıl davet qilgandan keyin Nuh aleyhisselam'a vahiy qilindi ki senin kavminin içinden, yani senin halkından sana işengenler, iman keltügenler, iman keltügen boyunca, iman keltügmegen hazır kadar işenmegenler, işenmegen boyunca muşunda qilib qaladı. Yani bunundan keyin senin kavminin içinden, halkının içinden iman etirgan, haqin tunuydiganlar çoğu bo'lmaydi. Burun iman etganlar, iman etgan boyunca, iman etmaganlar çoğu öz boyunca qilib qaladı. Şunu sen ümitsizlanıp жүрme. Ko'ngling yerim mi bo'lmasin? Ularning qilayotgan ishlarga hayronmi qolma? Deb Nuh aleyhisselamga sen demoqchi bo'lgani nima desa, endi da'vat qilib жүрme. Yani da'vat qilganning ahamiyati yo'q. Bular iymon etmagan, kufrlikni qilib qolgan. Shuning uchun sen jo endi kim yasashqa buyruq, yani kimini yasagan? Üzəngni və şundaqlı sen bilen birge iman etkan kavmingni, xalqini qutquzib qilish uchun bir kim yasa deb buyurdi. Mush ayetning kiyillam vasna'il fulka bi a'yunina ve vahyina ve la tukhatibni fil lezina zalamu innahum mughraqun. Sen bizning ko'ngil berishimiz, bizning riayetimiz, saqlashimiz, bizning vahiyimiz orqali kimini yasagan bu zalimlar hakkında, yani sana işenmey, seni yalganga çıkarıp, senin yolanga ergeşmegen kişiler hakkında hiç qandaq gap qilib жүрme, ularni öz beti qo'yab qo'y. Ular o'ziga o'zi zulm qilgan, haqni tunimagan, haqni inkar qilganligi uchun ular pat yaqinda g'arq bo'lib ketadi. Yani suv ularning hammasini aqtirdi, suv bilan ular halok bo'ladi. Shuning uchun sen shu kimi yasa deb kim yasashga buyurdi. Nuh aleyhisselam bu yerda odatda nurg'un olimlar shu vaqtgacha bu kimi orqali insonninki suvning ustida mengishi tasavvur qilinmagan, insonlar taxi buni bilmaydigan bir narsati. Nuh aleyhisselam cho voy nimishqa yasayma buni. Buni yasaganninki yoki nima ahamiyati bor deb so'rab жүрmey, Allah subhanahu wa ta'ala kimini yasagan deb buyruqni qilgan bo'lg'achqa darhol kimini yasashga boshladi. Quruqliq ham suv yo'q. Yani quruqliqda Nuh aleyhisselam kim yasashga boshladi. O'zi qat'iy nimishqa yasayman deb ikkilanib qolmadi. Shuning uchun buningdan biz oldigan mu'minlarga dars nima desa,
Allah subhanahu va taala ma'lum bir buyruqni qilgan bo'lsa, u buyruqni ijro qilishda voy buning qanchalik ahamiyati bordi yoki foydasi qanchalikdir, bugungi kunga uyg'unmi yo uyg'un emasmi deb buningdagi sir hikmatlarni izlab yurmay, nurg'un narsalarning sirini biz bilmasligimiz mumkin, lekin shu darhol Allah buyurganini ijro qilishga aldirash mana bu mo'minninki qilishga tegishli ishi. Chunki mo'minlarning hammasi payg'ambarlarga ergishishga buyurilgan. Man Nuh alayhissalom mishada kimini yasa deb buyurgandan keyin bu kimining quruqliqdan nim foydasi va ya buni qanday qilamiz deb so'rab yurmay darhol shu kimini yasashga boshladi. Bizmi Allohning buyruqlarini ijro qilishda buning foydasi qanchalik bo'lar yoki bugungi kunda zina bo'lib qolarmi, u bo'larmi, bu bo'larmi deb bunu izlab yurmay shu ijro qilishga oldirishimiz lozim. Şunu bilan Nuh alayhissalom kim yasashga boshladi. Va yasna'ul fulka va kullama marra alayhi mala'un min qawmihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Nuh alayhissalom kimini yasashga boshlabdi. Kim yasayotganligini xalq ko'rsalam, ya'ni kim yasayotgan vaqtda shu yendin o'tib qolsa, hammasi hayron bo'lib, bu Nuh necha vaqtni yo'q bizni bu da'vatga chaqirib, islomga chaqirib, o'zimiz ibodat qilayotgan butlarni tashlashga chaqirib, mushuna qilib yuradigan odamni, endi bu quruqliqda bu yog'ochni kelib kim yasagan turibdi ya deb bularcho masxir qilishga boshladi. Yog'och bo'lib qoldimi, endi o'zining xizmatini tashildimi bu? Da'vatini tashildimi? O'ziman payg'ambar da'vatida payg'ambarligini tashildimi? Nim bo'lib endi bu yog'ochda biznes yasagan tuğandı debço bular birga quruqliqda kimini yasaganligi uchun hem ikkinchi uning nima ekanligini haqiqatini bilmaganligi uchun hem uchinchi o'zini men payg'ambar deb necha vaqtni yoqi uzun yildan beri islomga to'g'ri yo'lga chaqirayotgan bir odamningki yog'ochchilik qilayotganligini ko'ribcho bular masxir qildi. Zangli qatdi. Nimanda ahmoqlik qilib yuradigan deb. Bu zangli qatganligini ko'rib Nuh alayhissalom bularga qat'iy açıqlab qolmay. Heliqi voy ilohim men kim yasawassam bular men zangli qatdi deb ishini tashib etmasdan Allah'ның buyrug'ini ijro qilishdan voz kechmasdan cho nima deb javob berdi desa qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Nuh alayhissalom sizlar hozir bizning qilayotgan ishimizni zangli etayotgan bo'lsanglar, meni zangli etayotgan bo'lsanglar, pat yaqinda cho bizmi sizlarni zangli etamiz. Ya'ni sizlarningki biz mushu nijotlik kemasiga chiqish orqali qutulamiz. Sizlar halak bo'lasizlar, Allohning azobi sizlar keladi. Sizlar shu chaqda pushmon qilasizlar, shu chaqda biz sizlarni zangli etamiz. Sizlarni masxir qilamiz. Şuna buguncho ko'ringlab ketmanglar, yo'g'on so'zlamanglar debcho Nuh alayhissalom bularga ashunda e'tiborsiz bularningki zangli etishlariga, masxir qilishlariga e'tiborsiz qargan. Sizlar bugun bizni qanday zangli etgan bo'lsanglar, masxir qilgan bo'lsanglar, pat yaqinda biz shunday qilamiz. Demak, buningdan Allah subhanahu va taolaning buyrug'ini ijro qilishda qat'iy kishilar bizni zangli etib qolarmi? Nima deb qalaki deb qilish bu mo'minga yarashmaydi. Bugungi kunda insonlar ichidan musulmonlar qatoridan nurg'un qisman musulmonlarni uchirtimiz. Butun jamiyatdagi dindan yiroq muhit, dindan yiroq hayot, dindan yiroq urf-odat, dindan yiroq gap so'z parang. Mushunda to'shab ketgan bir jamiyatda yashagan bo'g'achqa nurg'unlarimiz o'zimizning ma'lum diniy shuarlarimizni, mayli namozlarimizni bo'lsin, mayli kiyim kechaklarimizni bo'lsin, mayli Qur'oni Karim o'qishda bo'lsin, mayli o'zimizning musulmonligini isbotlash, musulmonligimizni ko'rsatgan yerda bir qism insonlar bir oz bo'shab qoladigan, amal qilib boshqalarning o'zining musulmon ekanligini, taqvodor bir musulmon ekanligini bilmaslikni umid qilib qoldigan mushundaq ahvollar jamiyatimizda yo'q emas. Bu haqiqiy mo'minga yarashmaydigan ish. Haqiqiy mo'min har qanday qiyada, har qanday sorunda
özünün dini, özünün dini kiyim-kechekleri, dini ko'rinishini faxrlanish lazım. Özünü izzetlik bölüşü lazım. Qat'i haq meni zanglık etip qalamı, haq manda dep qalamı dep özünün kiyim-kecheklerini özgertish, özünün umumi turuqini özgertish bu müminge yaraşmaydı. Bu musulmanga yaraşmaydı. Bolupmu Şarkı Türkistanlık musulmanlardaki hicret kılıp çıkan, özünün dininde, özününki vatanını azat kılış için, zalim karıştırış için çıkan hakiki yaramlık musulmanlarga texim yaraşmaydı. Biz neydi bulayla? Her qanday yerde bolsak, çokum özümüzdünki musulmanlığı, özümüzdün imanı, özümüzdün İslamı bilen faxrlanıp yaşayalaydigan, her qanday sorunni men musulman diyalaydigan halatda yaşashimiz lazım. Mana Nuh aleyhisselam muş ayette ular muşunda işini kılıp jürüpti ya dese zanlık etip kalamı dep manda oylamasdan belki biz silahını zanlık etimiz teqi. Silah bizni meskır kılıvatkan bolsanglar pat yakında Allah'ın azabı kelgen vaqtda biz silahını meskır kılımız. Uçakda üzerine puşman kılısla hiç qanday narsaga çok puşmanlığın faydası yok. Dep özünün meydanını aniq belgilegen, ilan qilgan ve şundaqla Allah'ın kimyasa degan buyruğundan ibaret bu buyruqni icra qilavergan, qat'iy to'xtab qolmagan. Shuning uchun biz har qanday qiyatni namozlarimizni o'qishib bo'lsin, boshqa diniy ibodatlarimizni qilishdi bo'lsin, vaqti kelganda darhol haq nim deb qaraki, ma maydonda ya ma so'rinda haq boshqa tushunib qolarmi, ya un deb qolarmi, bun deb qolarmi deb ikkilanmasdan darhol o'zimizning Alloh buyurgan majburiyatimizni qilishga aldirishimiz mana bu Nuh aleyhisselamның yo'liga ergashganligimiz, payg'ambarning yo'lidan mang'anligimizning dalili. Mushni ayg'idillam فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ مَنْ يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَيَحِلُّ عَلَيْهِ عَذَابٌ مُقِيمٌ. Pat yaqında kimning azoblandiganligini, kimning xo'rlandiganligini, kimning bechora bo'ldiganligini pat yaqında bilib qolasizlar. Gapni cho'ng qilmanglar. Pat yaqında shundaq qat'iy ularning beshiridan yiroqlamaydigan, bir yana ketib qolmaydigan, her daim ularni cho'mdirdigan, halok qiladigan eng xatarlik, doimlik azobcho sizlarga tushadi. Sizlar shundaq Allohning azobiga duchor bo'lasizlar debcho javobi masxir bergan javobi Nuh alayhissalomning nima bo'lgan desa, pat yaqinda sizlar xo'rliqda qoldiganlar, sizlar bechora bo'ldiganlar, sizlar degan mush javobni ularga bergan. Demak, müşahademde bizningki xalqimiz ichida payg'ambarlar qissasi va uningdan boshqa ba'zi kitoblarda o'qigan nurg'un yolg'on gaplar bor endi. Mush kimiga aloqador. Bu kima cho'ngligi mandamish, manda yog'ochni yasab tikanmish, uningda manchilak odam bor ekan, hayvonlardan manchilak bor ekan, u ekan, bu ekan degan nurg'un gaplar bor. Bularning hammasi asosliq ba'zi tafsirlarda bayon qilingan gaplar bo'lsa-mu, bir qismi bu İsrailiyat deymiz, ya'ni Yahudi Hristiyanlarninki şu kitaplarda şu kitaplarda kelgan hikoyalardan iborat. Allah subhanahu va taolo Qur'oni Karimda payg'ambarimiz o'zining sahih sunnat kitaplarida bu Nuh alayhissalomning kimisining nim yog'ochdan bo'lganligi, qanchalakligi, uningda qanchalik hayvonning borligi, qanchalik odamning borligi haqida hech qanday bizga ma'lumot bermagan. Unda bo'lgandan keyin biz uningki tafsilotiga kirib, uningda qanchalik hayvon bor ekan, u ekan, bu ekan deb yurishning uchun hech qanday ahamiyat yo'q, foydasiz, lekin bu yerda eng foydali biz Qur'oni Karimda bayon qilingan mush voqealikdan oldigan foydamiz nima desa, Allah subhanahu va taoloninki o'zining mu'min bandalarni qandaq bir vosita bilan qutqizishni iroda qilsa, uni bilan qutqizdiganligi. Ya'ni kim yasa deb buyruq qilib, shu kimini yasash orqali mu'minlarni va shundaqla Alloh iroda qilgan bir qism hayvonlarni qutqizib qolganligi kim orqali qolgan shu vaqtda shu azob bo'lgan rayondagi inson, hayvon, jonliqning hammasininki shuningda halok bo'lganligini bu voqealikdan bilib olsak bo'ladi. Demak, mush oyatdan keyin hamda, ya'ni sen kim yasa degan mush oyatdan keyin Nuh alayhissalom o'zining qavmini da'vat qilishni, ya'ni to'g'riga chaqirishni tashlab, ularga Allohninki azobining tushishini, ularning halok bo'lishini tilab duo qilishga boshlagan. Qala robbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadak
ولا يلد إلا فاجرا كفارا. İyi Ferveydigarım. İyi Ferveydigarım. Eş kandak kafirni ço koyap koymuşlar. Öylerde hatırcam yaşavatkan kafirlardan hiç kaysını koyap koymuşlar. Ulanı koyap koyup kalslar, yani bir kısmı hayat kayıp kalsa, ula ço birisi tavsiye kılışıp azgullıkni, gumrahlıkni, Allah'ın tanımaslıkni birisiga tavsiye kılıp ço, yani nurgun insanların azdırışık sebepçi buldu. Şunun için ulanı ço hemmisini halak kılıvetsizler. Ulanın evlatları mı ço aşındak buzuk. Şu ata anasınınki yaman yoldu mağdığan muşundak tokuludu. Undak boğandın keyin hemmisini halak kılıvetsizler. Dep Nuh aleyhisselam Fervedigarıga muş duanı kıygan. Muş duanı kıygandan keyin Allah subhanahu ve taala Nuh aleyhisselamның duasını icabet kıygan. فَاَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ وَمَنْ مَعَهُ اَجْمَعِينَ. Nuh aleyhisselamны Allah subhanahu ve taala ailesinin mümin boğallarını, Nuh aleyhisselamga işengen müminlerin hemmisini ço Allah subhanahu ve taala kutkazgan. Kağallarının hemmisini ço halak kıygan. Kaçan boğan bu dese Nuh aleyhisselam umum yüzlük Rabbi inni mağlubun fantasir. Muş dualını kılıp, ey Ferveydigarım, menin bulağı küçüm yetmedi. Men aciz geldim. Men tirişçallıkның hemmini çıkardım. Kolumdan kilişçe hemmi işini kıldım. Lekin men aciz geldim. Bana yardım besle. Bana güç kuvvet ata kısla. Bana galba ata kısla. Dep muşundak duanı kıygandan keyin Allah subhanahu ve taala'nın kiço buyruqı bütün asman zımıga şu çağda ço bulanı g'arq qilishqa buyruğu andın düşken. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. İyi Ferveydigarım, men mağlup boldum, men galba ata kısla, men güç kuvvet ata kısla, men yardım kısla, men karşı çıqqanlarını mağlup kısla deb dua kıygandan keyin Allah subhanahu ve taala deydi, biz asmanның eshiklerini açıp ettik, bu asmandan xuddi selkagandek su muşundaq yagiço tushishga başladı. Asmandan selkagandek muşunda eqishga başladı su daryoda aqqandek ve zimindan miço desa xuddi quduqlardan su chiqqandek ziminning ostidan suvcho chiqishga başladı. Su chiqishga başlab şunun bilan hem asmandan tushgan ziminning ostidan chiqqan ikki suvcho birisi bilan uchrashdi. Birisi bilan uchrashib şunun bilan bütün şu Nuh aleyhisselamның qavmi yaşagan şu rayon, şu zimin bütün hemmisi şu su bilan to'shib ketdi. Nuh aleyhisselamni ve Nuh aleyhisselam bilan birga iman etqanlarning hemmisini ve hamalnahu ala zati alwahi ve dusur. Yani mixla arqılıq yasalgan, yani mixni yağaç qeqish arqılıq yasalgan kimigiço bularning hemmisini chiqardik. Bularni qutqazdik şu kimi arqılıq. Bu kime bizningki irademiz, bizning ko'zimiz, bizning qo'g'dishimiz bilan mağdud deydi Allah subhanahu ve taala. Yani Allah asli her bundaq kimi degan qattiq do'lqin bo'lib ketgan vaqtda kimlar asli o'rilib ketadi. Hozir qadar ashundaq. Lekin Allohning fazli, Allohningki ko'ngil saqlashi, Allah subhanahu ve taolaning in'ami bilan bu Nuh aleyhisselam yasgan kimicho desa, bu chiqqan kishilarning hammasi bilan birga salomat mang'an. Salomat mang'ib bu kime Judi degan tog'ning ustiga kelibcho to'xtagan. Bu yani boshqa sura Hud surasida alohida bu vaqtda nurg'un vaqalik bor. Demak, Allah subhanahu ve taolaning irodasi bilan, Allah subhanahu ve taolaning fazli bilan bu kimiga chiqqanlar hammasi qutlug' qolgan. Qolgan insonlar shu chaqdagi desa, qolgan insonlarning hammasi Allohga osi bo'lganligi, Nuh aleyhisselamga ergashmaganligi, Allah'ın kudretini itiraf qilgani unumganligi, Allah subhanahu ve taoladan
her daim Nuh Aleyhisselam'a jang ilan qilib, sen bizni azap bilan agahlandırıvatıdın, azap bilan qo'rqitivatıdın, qani o azap emas, kimmisin bu? Deb u azapni nayet talep qilganligi, Allah bizni jazolaydigan ish bo'lsa, jazolisin mana bizda ya deb no'chilik qilganligi uchun Allah subhanahu va taolo oxiri o'zining payg'ambarining duosini ijobat qilib, bularning hammasini shu halok qilgan. Faqat mu'minlarni qutqizib qolgan, kafirlarning hammasini shu aqtugan halok qilgan. Bu qachon bo'ldi desa, kafirlar qattiq haddidan oshgan vaqtda. Bularninki zulmi chekidan oshgan vaqtda. Ondan Allah subhanahu va taolo mu'minlarninki duosini ijobat qilib, kafirlarni halok qilgan. Demak, har qanday vaqtda mu'minlar qo'g'langan, masalan, mushu Nuh alayhissalomni cho alohida o'z zamonida qo'g'langan. Vazdujir deydi. Vazdujir degan Nuh alayhissalomninki qo'g'langanligini, jutidan, malisdan haydalganligini bizga bildirmoqchi. Demak, o'zining jutidan qo'g'ilnish, o'zining jutidan hijrat qilish, boshqa yerlarga ketib qilish, bularning hammasi payg'ambarlardan tortib ta bugun kelguchilik bu to'g'ri yo'lda mangan nurg'un insonlar, nurg'un Allohning mu'min bandalari duch kelayotgan bir masala. Duch kelayotgan bir sinoq. Shuning uchun bu sinoqqa hammamiz chidishimiz, bardoshlik berishimiz, o'zimizning g'oyasi kurash yo'limizni unutib qolmasligimiz lozim. Bizning payg'ambarimiz mo yurtini tashlab hijrat qilishga majbur bo'lgan. Keyin yurtini azod qilgan. Biz shu payg'ambarning agash kuchilari bo'lgandan keyin Allah subhanahu va taologa bo'lgan iymonimiz, ishonchimiz nayt mukammal bo'lsa, buning qo'shilib ondan tirishchanligimiz qo'limizdan kelishcha, qudratimizning yetishicha tirishchanlikni qilsak, chuqum Allah subhanahu va taolo bizningki dualarimizni, bizning yalvarishlarimizni anglab turdi. Bizning xalqimizga bo'layotgan zulmni ko'rib turdi. Kafirlarningki, kommunistlarning ne kadar chekidan oshganligini Allah subhanahu va taolo albatta bilib turdi. Chuqum bularning halok bo'lgan kuni chuqum keldi. Lekin bu yo'lning, bu halokatning tiz kelish uchun biz eng yuqori darajada o'zimizning kuchini ishlatishimiz lozim. Tirishchanligimizni maydonga qo'yishimiz lozim. Yani haqiqiy tirishchanlik qilishimiz lozim. Bika o'ltag'anga, birimizni tillab yurganga, birimizdan xapolab yurganga Allah subhanahu va taoloning yordami tushmaydi. Nuh alayhissalomning fada'a robbahu anni maghlubun fantasir. Men mag'lub bo'ldim, men ojiz keldim, menga yordam qil. Qachon desa 950 yil haq yo'lga chaqirib, iymon islomga chaqirib, ondan keyin qilgan duo. Demak, 950 yil tirishib, oxirida o'z umid qilgan natijaga erishamagan vaqtda ondan Allah subhanahu va taolo qilgan duo. Shuning uchun bizmi ashundaq tirishchanlikni qilib, bu tirishchanlik yo'lida, kurash yo'lida hayotimiz kessin, malimiz kessin, qanday xafalık duch kelayli bunga chidab tirishchanlik qilsak, haqiqiy o'zimizning ojizligini tungan vaqtimizda, Allah subhanahu va taologa haqiqiy qulchiligimizni qila olgan vaqtimizda Allah subhanahu va taolo sabablarni tayyor qilib turdi. Bugun dunyoda bo'layotgan ishlarmi balkim bu sabablarning biri. Dushman chekidan oshdi. Chekidan oshgan vaqtda har qanday davlat, har qanday millat haddidan oshsa, chekidan oshsa tarixdan buyon yo'qolib kelgan. Tugishib kelgan, halok bo'lib kelgan. Biz yaqinqi va yiroqdagi tarix qaraydigan bo'lsak, dunyoda nurg'un kuchli davlatlar qurilgan. Chekidan oshgandan keyin, zulmda haddidan oshgandan keyin buning mag'lub bo'lgan kunlarmi kelgan. Bu davlat kuch mushundaq bo'lib kelgan inson tarixida. Musulmonlardan shu va musulmonlardan boshqa kafirlarning ahvoli shu. Hech qanday bir davlat bir gullangancha, bir taraqqiy qilgancha
Yıkılmay ta kıyamet günü gücülek menfitirga iş yok. Aciz qalğanlar kıyamet günü gücülek aciz kaldığan iş yok. Bu hakikatne hemmimiz tunuşumuz lazım. Allah subhanahu ve taala hemmimizni muş Nuh aleyhisselam'ninki kim yasa degan buyruqni icra qilish uchun haqning zangni yetishi, haqning kamsitishi, haqning ko'zga ilmasligi qaramay yasag'anligi. Mana buningdan bizmi Allah subhanahu ve taala o'zining dinini, vatanini, musulmon qarindoshlarini qo'g'dash uchun kurash qil, jihad qil, tirishchanlik qil deb buyurdi. Nurg'un munofiqlar, balkim nurg'un kafirlar, voy bular qanchalik ish qila oladi deb bizni zangni yetishi mumkin. Ko'zga ilmasligi mumkin. Bizning dushmanlarimiz bizni ko'zga ilmasligi mumkin. Nima ish qila oladi? Bular qo'lda nima va, qanchalik kuchi va, qanchalik iqtisodi va, qanchalik davlat bular bilan birga. Dunyoda hech kim yo'q. Musulmon degan bilan musulmonning hammasi, masalan, yoki islom davlatlari Xitoy bilan bir deb hozir bizning ishimizdagi qisman munofiqlar, qisman o'zininki iymoni Allohga bo'lgan ishonchisi ojiz kishilar mushunda haq chaqirayotganlarning zangli yeturu. Bularni ko'zga ilmaydi. Voy bular ham xiyoli, bularning tushi bu. Vatanni mustaqil qilamiz deyish bularning tushi. Xitoyning ustidan g'olib kelamiz deyish bularning tushi deb zangli yetish mumkin. Biz cho desa, xuddi Nuh alayhissalom o'zining qavmiga sizlar bugun zangli yetgan bo'lsanglar bizni cho'qim bizning zangli yetirgan kunimiz pat yaqinda keladi degan ishonchi bilan, pat yaqinda Allohning azobiga bular duchor bo'ladi degan ishonchi bilan dushmanlarimizga raddiya berishimiz lozim. O'zimizcha umidvor bo'lishimiz lozim. Birdan bir bizning g'albimiz, umidvorligimiz ishonchimizda. Qachoniki umidsizlansak, o'zimizning hareketida ishonchsiz bo'lib qolsak, mag'lubiyat mushadan boshlandi. Alloh subhanahu va taolo hammamizni bundaq ichki mag'lubiyatdan saqlasin, hammamizni kuchlik iroda, kuchlik iymon bilan harakat qilishga nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illalloh nastag'firuka va natubu ilayk. Mm-hmm.